darsimiz davomida tana massa indeksi haqida gaplashamiz yuqorida demak yozib olamiz tana massa indeksi bu nima degani va u qanday hisoblab topiladi albatta bu tana massa indeksidan ko'proq tibbiyot xodimlari foydalanadi va ular uchun bu juda ham zarur keling mana shu yerda bir insonning shaklini chizishga harakat qilamiz demak bu uning oyoqlari va qo'llari va undan iltimos qilamiz mana bu taroziga chiqishini bu orqali uning vaznini aniqlab olamiz demak massasi qancha va shundan so'ng uning bo'yini o'lchaymiz demak bo'y uzunligi qancha va ularni topganimizdan so'ng mana bu tana massa indeksining formulasiga qo'yamiz keling ularning faqatgina t m va i harflaridan foydalanib t m i deb qisqartiramiz ya'ni tm bu demak tana massa indeksi degani uning formulasi qanday edi demak massani yuqoriga qo'yamiz demak kasr chizig'idan pastda esa balandlikni ya'ni bo'y uzunligini va uning kvadratini qo'yamiz endi birliklarga qaraydigan qaray bo'lsak bu kada demak kilogramda hisoblaymiz va uzunlikni esa demak metr kvadrat mana shunday holatda biz kerakli raqamlarni qo'yib olishimiz kerak endi mana shu inson o'rniga o'zimni qo'yib ko'ramanda demak vaznim oltmish kilogram deylik va bo'y uzunligim esa demak biru oltmish sakkiz va uning kvadrati demak mana shunday metrga teng endi ularni keling to'g'irlab olamiz ya'ni tepada oltmishni qoldiraman pastda esa ikkiyu sakkiz deb yozib olaman va ularni bo'lganimda demak oltmishni ikki yuz sakkizga bo'lsak yigirma bir chiqadi demak tana massa indeksim yigirma birga teng ekan endi bu aslida normal ko'rsatkichmi yoki ortiqchami yoki kammi buni qanday bilishimiz mumkin biz uchun mana bunday o'lchov uh, bor keling uni uh, tasvirlab olamiz tibbiyot xodimlari bu haqda juda ham yaxshi bilishadi demak mana bu ikkala tomonda chegara qo'yib olaman va taxminan mana shu yerlarda demak o'n sakkiz uh, yarim yoki ya o'n sakkiz butun beshni qo'yaman va mana bu yerda demak yigirma uchni qo'yaman keling uch raqamini aniqroq yozaylik demak yigirma uchni qo'yaman va mana bu yerda esa o'ttiz uh, raqamini qo'yamiz va bundan buyog'i esa ortiqcha deb demak yozmaymiz va uh, ba boshladik yigirma bir ko'rib turibsiz demak mana shu o'rtaga to'g'ri keladi lekin o'n sakkiz yarimgacha bizda qanday holat bo'ladi hisoblaydigan bo'lsak demak bu darvoqe bu mana bu tana massa indeksiga tegishli bo'lgan demak o'lchov bu yerda mana bu joygacha demak sariq rangga bo'yaymiz ya'ni mana shu noldan albatta noldan o'n sakkiz yarimgacha bu kam vazn deganiemak kam vazn demak bu insonda demak ozg'inlik kuzatilyapti degani agarda o'n sakkiz yarimdan yigirma uchgacha bo'ladigan bo'lsa bu bo'lsa demak bu albatta sog'lom sog'lom keling uning belgisini mana bu tarzda ifodalaymiz va yigirma uchdan o'ttizgacha bo'ladigan ko'rsatkichda endi ortiqcha ortiqcha tana vazniga ega degani keling ortiqcha deb yozib o'tamiz va nihoyat oxirgi ko'rsatkich bu o'ttizdan da yuqori bo'lsa demak bu semizlik demak semiz deb qo'porroq qilib yozib qo'yamiz demak mana shunday ko'rsatkichga ega ekan bizning tana massa indeksimiz va mening ko'rsatkichim bu yigirma bir taxminan mana shu joylarga to'g'ri keladi ya'ni mana bu yigirma birga to'g'ri keladi demak bu normal ko'rsatkich hisoblanadi endi qachon men mana bu tomonga o'taman albatta bo'y uzunligim ortiqcha boshqa o'zgarmaydi ya'ni u endi o'smaydi lekin vaznim ko'payib borishi mumkin demak men yana qancha vazn yig'sam mana bu yigirma uchga yoki o'ttizgacha borishi mumkin mana shu holatni ko'rishga harakat qilamiz mana bu yerda demak yozib olaman formuladan kelib chiqadigan bo'lsak demak massani topishim kerak albatta demak bizda massa noma'lum lekin yigirma bir ma'lum demak yigirma birning o'rniga biz yigirma uchni qo'yamiz yigirma uchga yetib olishim uchun demak ko'paytiraman mana bunga ya'ni ikki butun sakkizga chunki bo'y uzunligim albatta o'smaydi bu yerda endi teng oltmish to'rt oltmish to'rtu to'rt kilogram chiqadi demak men to'rtu to'rt kilogramm vazn yiqqanimda mana bu joyga yetib olar ekanman ya'ni ortiq tana vaznga ega bo'lishim mumkin ekan agarda o'ttiz bo'lsachi demak bu bo teng mana bu raqamni almashtiramiz o'ttiz ko'paytirilgan ikki butun demak sakkiz menda hisob kitoblarga ko'ra bu yerda sakson to'rt chiqayapti sakson to'rt kilogram agarda yigirma to'rt kilogram ortiqcha vazn to'play olsam demak men mana bu ko'rsatkichga yetib olar ekanman bu juda ham demak semizlik ya'ni ortiqcha tana vaznidan ham og'irroq holat ekan mana shu tariqa biz o'z tana massa indeksimizni hisoblab ko'rishimiz mumkin